Suhbat video studiyasi taqdim etadi. Eng yuqori sifatli o'zbek va hind kinofilmlari, kliplar to'plami, konsert dasturlarini litsenziyalangan audio-video kassetalarda va VCD-DVD disklarda sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, birodarlar. Sizlar bilan rahmat. Mana shunday bir ajoyib koshonalarda diydorlashtirganimizdan bag'oyat xursandmiz. Bugun siz bilan biz o'zbek qo'shiqchilik san'atiga o't bo'lib kelib, o't bo'lib ketgan san'atkorimiz, O'rta Osiyodagi qo'shiq muxlislarining qalbidan chuqur o'rin olgan san'atkorimiz, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Shuhrat medalining sovrindori Oxinjon Madaliyevni farzandlarini ilk konsert dasturiga yig'ilganmiz. Xush kelibsizlar, rahmat. Abdullajon, rahmat. Xalqimizda bir gap borki, ot o'rnini toy bosadi deyishadi. Albatta. Mana bugun o'sha Oxinjonning o'rniga mana farzandlari voyaga yetib Mana ajoyib bir san'atkor bo'lyaptilar. Bugun albatta shu qilishmaydi. İlk dasturi, ilk konsert bo'lyapti, to'g'rimi? Biz mana shu fursatdan foydalanib shu kishiga omad tilaymiz. Demak, qo'shiq navbatini siz bilan biz oq yo'l tilagan holatda yosh umidli san'atkorimiz Qilichbek Madaliyevga beramiz. Bechorani xurlasang bo'lmas G'amgin yurak, g'amgusor yurak Bechorani xurlasang bo'lmas Seni bugun ko'rishim kerak Seni bugun ko'rmasam bo'lmas Bugun ko'rishim kerak Seni bugun ko'rmasam bo'lmas Yelkamga yuk tashladi Azoblar qo'ygay mu omon Yelkamga yuk tashladi osmon Bu azoblar qo'ygay mu omon Shun seni sog'indim yomon Seni bugun ko'rmasam bo'lmas Ko'rmasam bo'lmas Thank you.
bo'lmasam bo'lmas. Uzun tullar bunchalar mavzum, mavzum kunlar bunchalar uzun. Uzun tullar bunchalar mavzum, mavzum kunlar bunchalar uzun. Men ertaga yashashim uchun seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Yashashim uchun seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Ko'rmasam bo'lmas. Rahmat.
Rahmat. Avvalo assalomu alaykum aziz muxlislar. Bugungi mana shu bizning konsert dasturimizga kelganlaringiz uchun sizlarga kattakon rahmat aytaman. Ilohim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugungi aytiladigan qo'shiqlarimiz faqat sizlar uchun. Rahmat. Sahrosida qolmaslik uchun yosh jonni olovga solmaslik uchun bevafo dog'ida qolmaslik uchun sevsam men onamdan so'rab sevaman duo kerak derlar qoli topgani ona rizoligi baxtim chopgani onamga yoqqani menga yoqqani sevsam men onamdan so'rab sevaman sevsam men onamdan so'rab sevaman o'ylaganim yo'q sizlarga ish bilan o'ylaganim yo'q hali muhabbatni o'ylaganim yo'q sizlarga ish bilan o'ylaganim yo'q bu qo'shiq hazil deb kuylaganim yo'q sevsam men onamdan so'rab sevaman bu qo'shiq hazil deb kuylaganim yo'q sevsam men onamdan so'rab sevaman sevsam men onamdan so'rab sevaman sevsam men onamdan so'rab sevaman Qilichbek Madaliyev. Qarsangizlar, rahmat aziz. Chiroyli olqishlaringiz Qilichbek Madaliyevga. Abdurahmon bu yoqqa keling. Rabbi. Qilichbekning qo'shiqlarini eshitdingizmi? Nima dedi? Sevsam ham onamdan so'rab sevaman.
odobli yigitda esi borda. Haqiqatan ham onasidan so'rab semish kerak. Mana onasidan so'rab semaganda bittasi Abdurahmon. Soch ketdi. Menda soch ketdi, sizda tom ketdi. Shu burunni tegidan olib peshanaga yopishtirsa bo'lmasmikan? Yo'q, bo'lmas unda. O'zidan mayli u yo'qda, o'shancha alam qilyapti. Kam bo'lmaydi do'stlar, davramizni davom ettiramiz. Albatta. Bugun albatta yoshlarimiz ham juda ko'p, to'g'rimi do'stim? Davramizda ajoyib yosh san'atkorimiz bor. Kam bo'lmaydi. Demak, navbatni biz yana bir ajoyib iste'dodli yosh o'sib kelayotgan, qalbingizdan joy egallab kelayotgan bir ajoyib san'atkorimiz Mansurxon Nurmatovga beramiz. Marhamat.
uchratdim bir shu qizni, naqobdagi yulduzni, uchratdim bir shu qizni, naqobdagi yulduzni, shuni yondirib ko'zni, shuni yondirib ko'zni, sevib qoldim yar yar, yonib qoldim yar yar, yoning bo'lay yar yar, shoning bo'lay yar yar, yoning bo'lay yar yar, shoning bo'lay yar yar. O'ylayin bo'yingdan, o'ylab turgan o'yingdan, o'ylayin bo'yingdan, o'ylab turgan o'yingdan, tishlab olgan labingdan, tishlab olgan labingdan, sevib qoldim yar yar, yonib qoldim yar yar, yoring bo'lay yar yar, joning bo'lay yar yar, yoring bo'lay yar yar, joning bo'lay yar yar. Sensiz kun o'tmas oylar, ishqiy hayolim boylar, sensiz kun o'tmas oylar, ishqiy hayolim boylar, dardim tinglamas soylar, dardim tinglamas soylar, sevib qoldim yar yar, yonib qoldim yar yar, yoring bo'lay yar yar, joning bo'lay yar yar, yoring bo'lay yar yar, joning bo'lay yar yar. Yoring bo'lay yar yar, joning bo'lay yar yar, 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 yoring bo'lay yar yar, joning bo'lay yar yar. Mansurxon Nurmatov, sog' bo'ling, omon bo'ling. Rahmat. San'at yo'lida sizga omadlar tilaymiz. Abdurahmon, maza qildingizmi do'stim? Ha, yoring bo'lay yor yor, joning bo'lay yor yor. Hay, endi shunaqa. Maza qildim. Tashqari bo'lar, rost maza o'ynadi birga ko'rinmasdan. Zakurisami. Rahmat, kam bo'lmang. Do'stim, bilasizmi? Ha, bir narsa yetishmayapti-da. Menimcha hamma narsa yetarli, sahna go'zal. Yo'q, bilasiz. Yorug'lik yetarli. Nima yetishmayapti? Bundan ham go'zalroq bo'lish mumkin-da. Siz o'zingizni nazar tutyapsizmi? Yo'q, men o'zim go'zalman-ku. Bu yerda go'zallar ko'p, bilasizmi? Yana bir ajoyib go'zal qizlarimiz kelishgan bugun. Ha, gapingizni tushundim Abdurahmon. Davraga ajoyib san'atkor qizimiz, go'zal san'atkor qizimiz Nihol mukofotining sovrindori Shahlo xonim Rustamova taklif etamiz. Marhamat. Yor etarmu, qadrimga xop yetarmu, sevishimni bilarmu, qayga ketadi yorim. Sog'inchni yor etarmu, qadrimga xop yetarmu, sevishimni bilarmu, qayga ketadi yorim. Qayga ketadi yorim, kelsinmi parvoyim,
bo'larmu, mansiz ko'ngil to'larmu, bu yosh ham kularmu, qayga ketadi yorim, osmonda oy bo'larmu, mansiz ko'ngil to'larmu, bu yosh ham kularmu, qayga ketadi yorim, qayga ketadi yorim.
chora bo'lma deydi. Jim, ajoyib san'atkorlarimiz ko'p bugun bu yerda. Doramiz yana bir ajoyib san'atkorimizni taklif qilaman. Sizlarga qalbingizga kira olgan bir ajoyib san'atkorimiz bor. Kutib oling sizlar uchun Ahrorbek Usmonov kuylaydilar. Bandadur Farmonidan ayrilmasun Kecha kunduz to'ati Subhonidan ayrilmasun Kimki haqqa bandadur Farmonidan ayrilmasin Kecha kunduz to'ati Subhonidan ayrilmasin Barcha mu'min rahmati Rahmonidan ayrilmasin Barcha mu'min rahmati Rahmonidan ayrilmasin Hayravi ahdam shafaat ham konidan ayrilmasin Jon berarda gavhari imonidan ayrilmasin Ayrilmasin Taala dedi dostum Tün sahar bedar niye Vada kıldı onlara Cennet ile didar niye Hak suyar kılsa sahavat Dalda har ne bor ni Rahmatidan be nasib Etgay chu dilozor ni Qonlar ahad istagan ihsonidan ayrilmasin Ayrilmasin Jahonga kim kelibdir Bo'lmasin baxti qaram Ushbu illatga kishini Qilmasin haq mubtalo Bu kasal hargiz tuzalmas Dorisi yo'q bedavo Suv yo'q ko'kdim tushib Iso anga qilsa duo
rahmati haq doimo insonidan ayrilmasin ayrilmasin mug'liqa ajal kelguncha yurgan bexabar oxiratni o'ylamas ko'nglida yo'q qavzu xatar ketar ta qiyomat tongga otguncha hamon yerda yotar hasrat yor do'stu aqrabalardan judo qilgan firoq hasratu anduh ila qaddim buto qilgan firoq darchani hokim mazallat ichra jo qilgan firoq bir-biridin ajratib sohib qazo qilgan firoq bu hazini doimo suyganidan ayrilmasin ayrilmasin chunki haqqa bandadir farmonidan ayrilmasin kecha kunduz toati subhonidan ayrilmasin barcha mo'min rahmati rahmonidan ayrilmasin hayrali ahdam shafot ham qonidan ayrilmasin jon berarda agar hari imonidan ayrilmasin ayrilmasin jon berarda agar hari imonidan ayrilmasin ayrilmasin kelib ko'p yaxshilik ko'rgan goho qaytarolgan goh ulgurmagan dunyoga kelib ko'p yaxshilik ko'rgan
گاه قیتر آلگم گاه اولگرمگن من هم بر بندمن گلیب یگرگن گر مندن قیتمسه الله دن قیتم من هم بر بندمن گلیب یگرگن گر مندن قیتمسه الله دن قیتم بالم دیب هم آتم آنم سویدیلر در چکسم قوشلیب یانیب کیدیلر بالم دیب هم آتم آنم سویدیلر در چکسم قوشلیب یانیب کیدیلر اینده بر آلم آرزو کیدیلر گر مندن قیتمسه الله دن قیتم Köylede bir alem arzu tüydüler, yerminden kaytmese Allah'ın kaytsın. Tekiz ravon yo'l emas bu hayot qoqilgan ba'zida to'rt tuyoqli ot bir tekiz ravon yo'l emas bu hayot yiqilar chog'imda ey suygan zot gar mendan qaytmasa Allohdan qaytsin yiqilar chog'imda ey suygan zot gar mendan qaytmasa Allohdan qaytsin kelib ko'p yaxshilik ko'rgan goho qaytarolgan goh ulgurmagan dunyoga kelib ko'p yaxshilik ko'rgan goho qaytarolgan goh ulgurmagan men ham bir bandaman yelib yugurgan gar mendan qaytmasa Allohdan qaytsin men ham bir bandaman yelib yugurgan گر مندن قیت مسا الله دن قیت گر مندن قیت مسا الله دن قیت گر مندن قیت مسا الله دن قیت رحمت سال بولیلر رحمت رحمت اخراربیک عثمانو رحمت سا بولیلر رحمت عبدالرحمن بلسیمی جم
jim. Bugun siz bilan bizga xizmat qilish uchun, muxlislarga xizmat qilish uchun ajoyib san'atkorlar guldastasi tashrif buyurgan. Ey yashang qizim, rahmat. Katta qiz bo'ling, rahmat. Obora beramiz, xo'p. Adlajon, tekroring do'stim. Ha, ilhom keldi. Ya hozirgina gapirdingiz, ilhom bizga ham kelyapti, lekin jim turibmiz u. Do'stim, tushunmadingiz do'stim, tushunmadingiz. Men demoqchimanki, yana bir ajoyib san'atkorimizni e'lon qilmoqchiman. Doramizga siz u biz yoqtirgan yana bir ajoyib san'atkorimiz, o'zlarining yo'llariga, og'izlariga ega bo'lgan san'atkorimiz, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ilhomjon Ibrohimov. Marhamat, kutib oling. Ilhomjon Ibrohimov kuylaydi. Marhamat. Halovat imonli ishonchli chin do'stlar yashasin bir umr salomat boshingdan yoqsa gar malomat do'st ko'p yo'qotmas halovat imonli ishonchli chin do'stlar yashasin bir umr salomat salomat bo'lay do'st salomat dunyo ishlari alomat salomat bo'lay do'st salomat do'st ko'p yo'qotmas halovat sadoqat bir umr toparlar saodat ikkisi ko'rsa gar sadoqat bir umr toparlar saodat salomat bo'lay do'st salomat bu dunyo ishlari alomat salomat bo'lay do'st salomat do'st ko'p yo'qotmas halovat salomat bo'lay do'st salomat bu dunyo ishlari alomat salomat bo'lay do'st salomat do'st ko'p yo'qotmas halovat Salomat salomat bo'lay do'st salomat bu dunyo ishlari alomat salomat bo'lay do'st salomat do'st ko'p yo'qotmas halovat
ishlam magan yigitlar ko'z bilan olma terar uylanmagan yigitlar nikoh to'yidan qolmaydi gapga quloq solmaydi nasihatni olmaydi uylanmagan yigitlar tergasalar nechada kun o'tkizar ko'chada uyga kelar kechada uylanmagan yigitlar to'planishgan kizlarida bir xil mavzu so'zlarda bahs qilishar qizlarida uylanmagan yigitlar qaynar qonida vatan ishqi jonida mardlik qaynar qonida go'zallar ko'p yonida uylanmagan yigitlar go'zallar ko'p yonida uylanmagan yigitlar ha ko'zlari jayrona visolingga zor qilma bu chiroyli dunyoni ko'zlarimga tor qilma. Seni ko'rgandan buyon kuy qo'shig'im avjida mana ne qilib qo'yding bir kechada mavjuda. Jon so'rasang jon beray bor mehrimni tutaman. Hey, can surasen can birey, bar mikrimle tutemel. İş almasen akşam çık, çilanzarda kütemel. Seni körgenden bir al, küy koşuğum avcıda. Mene ne kolum tuttin şokmen, yamanmel. Juda Rahmat Rahmat O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ilhomjon Ibrohimov Rahmat azizlar Rahmat Abdurahmon Labay do'stim Ilhomjonni zaldan chiqqani yaxshi bo'ldi Hada hamma gullarni terib ketdi Yana bir narsaga e'tibor berdingizmi? Nimaga? Orqada bittasi gul olib yuradi-yu. Ha. O'sha gul sotgan odam. Ha, bular SP ochishgan, demaysizmi? Birga ish korxona ochishgan bular. Ha. Kam bo'lmaydi do'stim. Doramiz o'midadi. Bugungi davramizda yana bir ajoyib san'atkorimiz bor. Mhm. Qo'shiqlari respublikamiz bo'yicha ommaviy holatda aytiladigan san'atkorimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Abdulhay Karimov marhamat Thank you.
aziz dostlar, bu konsert bizim konsertimiz bas. Bu konsert jiyanimiz Qilichbeydi konserti. Opa rahmat. Endi biz Qilichbeydi shu xaridori biz shuning uchun keldik. Sizlarni ham xaridorlaringiz. Rahmat ona. Rahmat. Sizlarni ham xaridorlaringiz. Odamlar o'zini ehtiyot qilsin. Men bir qo'shiq aytib beray. Bizdek xaridoringiz uchun aziz muxlislar o'zingiz ehtiyot qiling degan qo'shiq. Marhamat sizlar uchun. My
Abdurahmon bilasizmi, nima uchun Oxinjon o'zlarini farzandlarini ismini Qilichbek qo'yganlar? Albatta, buni sababi bor-da, do'stim. Mana shu Oxinjonda ustozlari bor. Aha. Oxinjonda ota-onalari shu kishini havas qilib, shu Oxinjonga o'xshayursin, ustoziga o'xshayursin deb ismlarini Qilichbek qo'ygan ekan. Demak, do'stlar, davramizga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Qilichbek aka Tojiyevni taklif etamiz. Marhamat. Olim bor, birovlar mehrni bilmaydi. O'zimga yarasha olim bor, birovlar mehrni bilmaydi. Yigitman ko'ksimda orim bor, birovga o'xshagim kelmaydi. Yigitman ko'ksimda orim bor, birovga o'xshagim kelmaydi. Osmonda yurganga o'xshayman. Ba'zilar nazarga ilmaydi. Osmonda yurganga o'xshayman. Ba'zilar nazarga ilmaydi. Hattoki do'stlarim boshqacha, birovga o'xshagim kelmaydi. Hattoki do'stlarim boshqacha, birovga o'xshagim kelmaydi. Odamni sevaman, g'iybatlari quloqqa kirmaydi. Oddiyroq odamni sevaman, g'iybatlari quloqqa kirmaydi. Sevsam ham telbadik sevaman, birovga o'xshagim kelmaydi. Sevsam ham telbadik sevaman, birovga o'xshagim kelmaydi. Tinmaydi tilim ko'p qo'shiq deb yaralgan Xudoyim xohlasa tinmaydi Birovlar qo'shig'im so'ramang birovga o'xshagim kelmaydi Birovlar qo'shig'im so'ramang birovga o'xshagim kelmaydi tegmaydi kimnidir sog'inib yashayman odamlar jonimga tegmaydi ulg'ayib o'stirgan vatandek birovga o'xshagim kelmaydi ulg'ayib o'stirgan vatandek birovga o'xshagim kelmaydi davonlar qo'shaman yo'lim bor ko'ksimda armonlar gullaydi Qo'shaman yo'lim bor, ko'ksimda armonlar gullaydi.
bir boshda bir marta o'lim bor. Birovga o'xshagim kelmaydi. Bir boshda bir marta o'lim bor. Birovga o'xshagim kelmaydi. Birovga o'xshagim kelmaydi. Birovga o'xshagim kelmaydi. Rahmat. Sağ ol. Rahmat olimjon. Abajon rahmat. Sağ bo'ling. Rahmat. Azizlar, men bir narsadan xursand bo'ldim juda bugun. Mana bugun bizning o'g'limiz, shogirdimiz, nevara shogirdimiz Qilichbekning muxlislari o'tiribdi. Dadasining muxlislari o'tiribdi. Shu men bir narsa tilayman. Ot bosmagan joyni to'ylar bossin dedi. Shu Qilichbek xalqimizga chiroyli-chiroyli otasi aytmagan qo'shiqlarni aytsin. Yaxshilik kunlaringda, to'ylaringda xizmat qilsin. Qilichbekni ustozlarimiz ruh qo'llasin. Qilichbekka oq yo'l teraylik. Yaxshi-yaxshi qo'shiqlar aytib to'ylarimizda xizmat qilsin. Yaxshilik kunlaringizda rahmat sizga. Assalomu Yeah, I'm killing you.
yashak umrbod baxtli bo'lgay atir gul senga chechak Qilichbek Madaliyev, rahmat. Rahmat, sağ bo'linglar, rahmat. Qilichbek Madaliyev, chiroyli olqishlaringiz. Rahmat, gullar uchun azizlar, rahmat, sağ bo'linglar. Rahmat. Muxlislarimizga katta rahmat. Aman bo'linglar, sağ bo'linglar. Rahmat. Oltaroqli muxlislarimiz. Mamirjon, Oltaroqdan kelgan muxlislarimiz. Ya rahmat, salomat bo'ling, rahmat. Nima deyapti o'zingiz? Men gapirmadim. Bir narsa dedingiz-ku, men ham tushunmadim. Qilichbek aytdi. Ha. Aytdi-ki? Ari chaqqandek bo'ldi. Dedi. Dilimda asal qoldi. Asal qoldi dedi. Haqiqatan ham Qilichbek
Endigina 16 ga kirdi bu yigit. Hozir yoshda. Ha. Arashasi bilinadi. O'zi ilk muhabbat, ilk muhabbat. Asalarni arisidek, asalarni asalidek totli bo'ladi, to'g'rimi? Shuning uchun asalarini zo'ridan tanlash kerak. Agar zo'ridan tanlamasangiz 5-6 yilda asalarni asali tugaydi-da, arini o'zi qoladi. Bizga o'xshab katta bo'lgandan keyin shaxsi ham bilinmaydi keyin. Ammo bo'ling, rahmat do'stlar. Shuning uchun sevishga ehtiyot bo'ling, Qilichbek. Rahmat. Agar biz sizga gap orqali tushuntira olmasak, sizga qo'shiq orqali tushuntira oladigan ajoyib qandoshingiz, jondoshingiz, akangiz Nodirbek Xolboyev chiroyli qo'shiq orqali tushuntirib qo'yadilar. Sevishga ehtiyot bo'ling, ukajon. Shuhrat Ahmedov so'zi, Oxinjon Madaliyev musiqasi ijro etishadi. Qilichbek Tojiyev, Nodirbek Xolboyev, marhamat. Qolibsan qizlarga jaldirab qolibsan bo'yinga yetib qolibsan qizlarga jaldirab qolibsan kimnidir topib qolibsan sevishga ehtiyot bo'lib kechon kimnidir topib qolibsan sevishga ehtiyot bo'lib kechon bo'yingiz havas qilgulik so'zingiz aras qilgulik bo'yingiz havas qilgulik so'zingiz aras qilgulik rostiga jinda kulgulik sevmagan yigitni akajon Rostiga jinday kulgulik Sevmagan yigitmi akajon Baribir gapimga kirmaysan Kechalar uyingga kirmaysan Baribir gapimga kirmaysan Kechalar uyingga kirmaysan Yig'latib ketadi bilmaysan Sevishga ehtiyot bo'lib kechon Yig'latib ketadi bilmaysan Sevishga ehtiyot bo'lib kechon Ulg'ayib bir qizni suymagan Oshiqlik dardini tuymagan Ulg'ayib bir qizni suymagan Oshiqlik dardini tuymagan Hijronda sog'inib tuymagan Yigit ham yigitmi akajon Hijronda sog'inib tuymagan Yigit ham yigitmi akajon Senday kam yo'q Bu zamonda suhrolar yo'q Sevishga ehtiyot bo'lib kechon Mehringiz bir dunyo sezaman Sevmagin desangiz bezaman Mehringiz bir dunyo sezaman Sevmagin desangiz bezaman
kechman bir joydan kesaman filmni bilmaysiz akajon kechman bir joydan kesaman filmni bilmaysiz akajon ikkimiz qo'shib kuyladik yurakdan jo'shib kuyladik ikkimiz qo'shib kuyladik yurakdan jo'shib kuyladik hazillar qo'shib kuyladik sevishga ixtiyor bo'lki jon hazillar qo'shib kuyladik sevishga ixtiyor bo'lki jon sevishga ixtiyor man akajon sevishga ixtiyor bo'lki jon ixtiyor bo'laman akajon Qilichbek Madaliyev, Nodirbek Xolboyevlar. Ajoyib aka-ukalar. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Qilichbek bilasizmi? Bugungi ilk debyut konsert dasturingiz bilan tabriklagani yana bir ajoyib san'atkorimiz tashrif buyurishdi. Bu san'atkorimizni ruxsat bersangiz, tabrik uchun so'zga taklif etsak. Marhamat, kutib oling, Ozodbek Nazarbekov. Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Rahmat. Sog' bo'linglar, rahmat. Mashi ukamizni biz tanigan paytimizda juda ham kichkina bola edi. Shu otalari bizni ustozimiz bilan yaqin do'st bo'lishgan, juda ham yaxshi bilasizlar. Bugun shaxsan o'zim ham Oxon akamni ham Muhriddin akamni qo'shiqlarini aytib katta bo'lganmiz. Ustozim deb bilaman har ikkalalarini ham. Mashu ukamizga shu Oxon akam erishmagan qalblarida armon bo'lib qolgan barcha orzu niyatlariga shu ukamiz yetsin ilohim. Katta-katta sahnalarda dadalariga o'xshab undan ham balandroq bir mavqelar san'atda juda ham bir yuksak cho'qqilarni tilayman. Sog' bo'ling. Ketmay turasiz. Qolgan tabriklarimizni qo'shiq orqali qabul qilasizlar. Ketib qolmaysiz. Yuraklaring to'lgan nechun oladan xafa bo'ldingmi yo men shu holadan yuraklaring to'lgan nechun oladan xafa bo'ldingmi yo men shu holadan O'zing go'zalimsan go'zallardan O'zing go'zalimsan go'zallardan Xafa bo'lmagin endi men shu holadan Kuyib qolgan mana yonib qolganman Bir ko'rishda jonim sinib qolganman kuyib qolganman yonib qolganman Bir ko'rishda jonim sinib qolganman Daryo toshbag'ir muhabbat yondirgan dardlarim og'ir bunchalar bo'lmasang jonim toshbag'ir seni degan
ku yagona mahr seni degan men ku yagona mahr ko'ngil iplarini bog'lasin taqdir ko'ngil iplarini bog'lasin taqdir kirib qolgan mana yonib qolganman bir ko'rishda jonim sizib qolganman Canım sığıp kalken ben Muhabbetim yarım kulinde Sensiz bu dünyada yaşaş kıyında Yalgız muhabbetim yarım kulinde Kıyıp kalgen bana yanıp kalgen ben Bir kürüşte canım süyüp kalgen ben Kıyıp kalgen bana yanıp kalgen ben Körüşte canım süyüp kalgen bana feryada. Rahmat, sağ ol eyle, rahmat. Azatbek, Nazarbek, aman bolin dostum. Sağ bolin. Rahmat Azatbek, sağ bo'ling, omon bo'ling. Omad tilayman, rahmat. Sağ bo'linglar. Rahmat. Aziz do'stlar, yana navbatni Qilichbek Madaliyevga beramiz. Mirzo Karim so'zi Qilichbek Madaliyev musiqasi bilan qo'shiq dadamning muxlislari. Qachon necha yil o'tgan sari omon bo'ling qadirdon dadamning muxlislari hayot ekan beshafqat dilda armon qatmaqat barchangizga ming rahmat dadamning Dadamning muxlislari Dadamning muxlislari Dadamning muxlislari Barchangizga ming rahmat Dadamning muxlislari Dadamning muxlislari
barchangizga ming rahmat dadamning muxlislari chog'idan keng bir yoqa bir yeng yaqinsiz meni eng dadamning muxlislari yod ketibsiz magarsiz qarindoshsiz jigarsiz jonimga jon qadarsiz dadamning dadamning muxlislari dadamning muxlislari dadamning muxlislari barchangizga ming rahmat dadamning muxlislari dadamning muxlislari dadamning muxlislari dadamning muxlislari barchangizga ming rahmat dadamning muxlislari dadamning muxlislari dadamning muxlislari barchangizga ming rahmat dadamning muxlislari rahmat Qilichbek Madariyev. Rahmat azizlar, rahmat. Bugungi konsertimizning rejissyori O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Do'stlik ordenining sovrindori Marat aka Azimov. Marhamat. Mana shu bugungi konsertda chiroyli xizmat qilgan, tashqiri kelgan ajoyib inson. Mana shu saroyimizning rahbari Sobirjon Nuriddinov. Maftunnamo Maftunnavo firmasini rahbari Davronbek Saipov. Mana shu bugungi konsertimizni olib borishda chiroyli suhbat qilgan ajoyib boshlovchimiz, do'stimiz Abdullajon Akbarov. Abdurahmon Siddiqov. E'tiborga olishingiz uchun rahmat. Sizlar bilan doim yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Hammalaringizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Sog' bo'linglar. Ko'rishganda ko'rishguncha.